O'suvchi funksiya grafigini ko'rib chiqamiz. X ning qiymati ortib boryapti. Shunga mos ravishda fx funksiyasining qiymati ham ortib boryapti. O'suvchi funksiyada argumentning katta qiymatlariga funksiyaning katta qiymatlari mos keladi. Mana bu yerda ham biz fx funksiyasining qiymatlarini ko'ryapmiz. Argumentning katta qiymatlariga funksiyaning katta qiymatlari mos kelyapti. Shu sababli bu yerda fx funksiya qaralayotgan oralig'ida o'suvchi bo'lyapti. Funksiyaning qiymati ortib boryapti. Endi kamayuvchi funksiyani ko'rib chiqamiz. Mana bu yerda rasmda birorta fx funksiyasining grafigi ko'rsatilgan. Mana x ning qiymatlarini ko'rib turibmiz. X ning qiymatlari ortib boryapti. Funksiyaning qiymatlari esa kamayib boryapti. X ning katta qiymatlariga funksiyaning kichik qiymati mos kelyapti. Shu sababli bu funksiya kamayuvchi funksiya bo'ladi. Demak, a b oralig'ida funksiya kamayyapti. Demak, fx funksiya a b oralig'ida kamayuvchi bo'lyapti. Endi boshqa bir misol ko'ramiz. Mana birorta fx funksiyasining grafigi tasvirlangan bu rasmda. Endi funksiya ayrim oralig'larda o'suvchi, ayrim oralig'da esa kamayuvchi. Mana funksiya hozir minus cheksizdan minus birgacha oralig'da yashil qilib ko'rsatilgan bu oralig'da o'suvchi. Minus bir bir oralig'da kamayuvchi, mana kamayyapti. Birdan boshlab yana funksiya o'syapti. Birdan plus cheksizlikgacha oralig'da funksiya o'suvchi bo'lyapti. Ana o'sish oralig'ida, demak, nuqta yuqoriga qarab harakat qilyapti. Ana kamayish oralig'ida hozir pastga qarab harakat qilyapti nuqta. Ana endi funksiya yana o'suvchi bo'lyapti. Ya'ni birdan boshlab yana nuqta funksiyaning grafigi bo'ylab yuqoriga qarab harakat qilyapti. Mana yana ko'rib chiqamiz mana bu yerda. Yuqoriga, pastga harakat qilyapti. Va yana birdan boshlab nuqta yuqoriga qarab harakat qilyapti. Funksiya o'sib boryapti mana, o'suvchi minus 1 ga keldi. Ana kamayishni boshladi. Minus 1, 1 oralig'ida kamayyapti. Va birdan boshlab yana funksiya o'suvchi bo'lyapti.